sevgili şairimiz Gülçehra Nurullayeva bir buyrakrat rahbarga qarata yozgan ushbu şiirlerini yozuvchilar sayusida o'qib bergan edilar. Tap bi qanoq har onga so'ng talpinarman uchmog'iz tap bi qanoq har onga so'ng uy faqat tinglovchi bo'lsa noqlay av onga so'ng ne o'zi poklik qaromlik qayta tursa xatlari ne o'zi poklik qaromlik Hayda dur sarhatlari rostli bosin senga ilgan serfirib yolg'onga so'z rostli bosin senga ilgan serfirib yolg'onga so'z Malhami bo'lmoqqa ojiz har yo'q farmonga so'z boshidan yoqsa zaharlar to'lsa og'u oshiga boshidan yoqsa zaharlar to'lsa og'u oshiga shunda ham mumchlasa kim undagi vijdonga so'z Şunda ham mumçlasa kim Bunda yiğitmişten gelsin Sen deyin insan gelsin
birliginden yüz tögürsen sendeyin insan yasuk sendeyin insan yasuk sendeyin insan yasuk. Men o'zimizni militsiyani bizga o'z xalqiga o'ta ketgan tahqirona qilgan munosabatidan hali men o'zimga kela olmayapman. Sizlarga aytadigan juda ham ko'p gaplarim bor edi. Meni gaplarimni yuragimdan shunday pishkab uchirib yuborishdi, kitib yuborishdi. Bizni odamlarni chumalichalik ko'rishmas ekan bular. Mana shu zaminni, mana shu O'zbekistonni egasi haqiqiy egasi bo'lgan odamlarni oyoq ostiga olib tepishga tayyor ekan bular. Aziz do'stlar, bizni yo'limiz faqat birlashish, faqat birlashish. Biz o'sha odamlarni xorzor qilib, qo'llarini qayirib, mashinalarga tiqib olib ketishdi. Biz talab qilamiz o'sha ukalarimizni, singillarimizni, opalarimizni, akalarimizni olib kelib shu yerga qo'yishsin, keyin biz tarqalamiz. Bu birinchidan. Ikkinchidan, bizni bugungi yig'ilishdan asosiy maqsadimiz tinch yo'l bilan, nihoyatda tinch yo'l bilan. O'tgan galgi, o'tgan oddiq kuni Qizil maydonda juda tinch miting bo'ldi. O'zbek xalqi hech qachon to'palon qiladigan xalq emas. U o'zini mana men sizlarga qarab hozir yig'lagim kelyapti. O'tir desa o'tirasizlar. Tur desa turasizlar. Rahmat sizlarga, rahmat. Lekin biz bitta bo'lishimiz kerak. Biz har qanaqa provokatsiya, har qanaqa iflos so'zlarni tupurib, jim holda aql bilan, idrok bilan, birlik bilan tilga erishishimiz kerak.